Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh sizlarni xushnud qilsin birodarlarim. Inshaalloh Allohning yordami bilan yangi dasturimizni boshlayapmiz. Ushbu dasturimizda Shom yerlariga hijrat qilib, boshidan o'tkazgan voqealarni, ya'ni G'ibot maydonida bo'lsin yoki jihod jang maydonlarida bo'lsin yoki shu Shomga jihod maydoniga kelgungacha bo'lgan hijrat davomida boshidan o'tkazgan bir chiroyli voqeani sizlarga aytib berishligini inshaalloh niyat qildik. Ushbu dasturga kirishdan oldin birodarlar sizlarga bir narsani eslatib o'tmoqchimiz. Birodarlar, inshaalloh bu dasturimiz davom etadi, boshqa mujohidlarni ham olib kelamiz va shu narsani bilib olinglarki, birodarlar, bu narsa aytib beriladigan narsalar hech qachon kibr uchun yoki riyo uchun insonlarga ko'rsatish uchun aytib beradigan voqealar emas. Tashqaridagi birodarlarimizni bu maydondan o'tkazayotgan mujohidlarni boshidan o'tkazayotgan voqealarni ko'rishligi uchun va ta'sirlanishlari uchun va islom ummatiga foyda bo'lishi uchun inshaalloh sizlarga yetkazib beriladigan bir mujohidning bir hikoyasi bo'ladi inshaalloh. Ushbu dasturimizning birinchi sonida Abu Shuayb birodarimiz bilan inshaalloh boshlashga niyat qildik. Ushbu birodarimizni tanisanglar kerak, oldin Shom ovozi radiosida birgalikda ishlaganmiz. Inshaalloh birodarga iltimos qildik, albatta iltimosimizni qaytarmasdan rozi bo'ldi. Inshaalloh ushbu dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ushbu birodarim, qandaysiz, yaxshimisiz? Alhamdulillah, yaxshi birodar. Birodar, inshaalloh shu mavzuni boshlashga niyat qildik. boshidan o'tkazgan bir chiroyli voqeani, o'zi ta'sirlangan bir voqeani tashqaridagi birodarlarimizga va bizni kuzatib borayotgan birodarlarimizga voqeani bir aytib bersangiz, inshaalloh yaxshi bo'lardi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasululloh. Shu aytib beradigan hikoyam, shu odam hijrat qiladimi, jangga kiradimi, yo bo'lmasam jihodga keladimi, yo'qmi? O'limi qachon yozilgan bo'lsa, shu paytda kelishligi haqida gapirib bermoqchi edim. Ya'ni biz o'zim chet elda katta bo'lganman. Shu bois o'zim oshnalarim bo'lgan, o'zbeklar ham endi ko'p, endi chet ellarda yuradiganlar. Shularda o'zim tengdosh do'stlarim bo'lgan, boshqalar bo'lgan. Shu chiqib ketganimda ba'zi birlari o'limga ketyapsan, bir oydan keyin o'lib ketasan, seni o'limga tiqishaveradi, seni ya'ni o'lib ketasan tezda degan birodarlar bo'lgan. Jihod maydonini o'lim deb tushunishgan ular. Jihod maydonini o'lim deb tushunishgan. Bilishmaganki, jihod maydoni hayot. Albatta. Keyin mana kelganimizga alhamdulillah 5 yil bo'ldi. Shunda bir jangga kirgan edik. Hamma mintaqasida Zarzur degan yer bor, qishloqcha bor. Kofirlar u yoqqa juda ko'p quvvatini olib kelishgan. Shunda biz kechasi kirishga qaror qilganmiz. Kechasi kirganmiz, shu shomdan keyin kirib ketib, ular soat 2-3 larda kech payt ularni pozitsiyasiga borganmiz. Mashalloh. Alloh subhanahu va taolo bir shunaqa yordam ko'rsatganki, biz 20 metr kelganimizda ham tomlarda turishibdi, lekin bizni ko'rmayapti. Biz ularni ko'rib turibmiz, ular bizni ko'rmayapti. Xullas 20 metrdan keyin ikki tarafdan hujum qilishni boshladik. 5 ta 6 ta tanklari bor edi ekan. Ya'ni ajib bu narsa. Ya'ni bitta qishloqda 4 ta 5 ta tank qo'yishi bu juda ajib narsa. Ya'ni bo'lishi mumkin, bitta tank qo'yishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin 4 ta 5 ta bu juda ajib. Shundan biz hujum qilishni boshladik. Tomdagilarni qatl qildik, boshqa bo'ldi, chiqdik, pozitsiyalarini oldik. 40 ta 50 ta dushmanlar qochib ketishyapti pozitsiyalaridan. Chekinishni boshladi. Chekinishni boshladi. Har bir mujohidga ham shu narsadan o'ziga xulosa chiqarib, o'ziga namuna olishligini xohlaymanki, kofirlarda masalan hujum, dushmanlarga hujum qilayotganda shijoat bilan va aql teng tursa, inshaalloh amaliyot juda yaxshi o'tadi. Ya'ni orqasidan quvlab ketish, ya'ni biz bilan kofirning o'rtasida masofa bo'lishi mumkin. 100 metr bo'lsin, 100 metr bo'lsa, ya'ni orqasida kelayotganingizni bilib tursangiz, qo'rqqanidan qochib ketaveradi. Agar siz undan ham oldiga yaqinroq borib o'ltiraman desangiz, ya'ni kofirlar ichida ham necha aytganda qo'rqmaslik bor, yo bo'lmasam qo'rqqanidan otib yuborishi mumkin. Qarshi turishlik mumkin. Yo'q, yo'q yerdan shahidlar beramizda. Shuning uchun birodarlar, namuna olgani yaxshi. Biz shunday qilib 100 metr, 100 metr qilib kirdik. Shunda amirimiz aytdiki, tomga chiqib qochayotganlarni otib turinglar sizlar dedi. Biz tomga chiqdik. Qonnos birodar bilan ashi qochayotganlarni otib turibmiz. Orqaga ashi jangda amiri chaqirdi meni. Ular past turibdi, biz ikkinchi etaj tomida turibmiz. Shu tom ham 15 metrga 5 metr bo'lsa kerak. Uzunligi 15 metr, eni 5 metr. U yer pozitsiyasi bo'lgan, shu dushmanlar pozitsiyasi bo'lgan. Amir chaqirdi, pastga tushib
pastga qarab gapiryapsan, biz yursak bo'ladimi, ya'ni qochishyaptimi dedim. Men aytdim, ehtiyot bo'lib yurish dedim, lekin to'xtab yurishyapti dedim. Shu payt oldimga qaraganim, eslayman, shu tank oldimga urdi. Endi hamma ekipirovka hamma yo'g'im boru, lekin eshityapman, portlagan osколкалар uchganini eshityapman. Hozir endi u bu yerim teshib o'tib ketadi, shayt olaman deb kalima keltiryapman. Alloh izni bilan bironta temir osколка tegani yo'q. Alloh izni bilan. Endi pastdagi birodarlar ko'rib turgan, oldimdagi birodar, ya'ni uzoqroqda turgan birodar bo'ldi, men shayt olib ketdi, ya'ni polni oq shunchalik yaqin bo'lgan. Oldimizga urgan Allohning qudrati bilan mana hech narsa bo'lgani ham yo'q, osколка ham tegani ham yo'q. Birodarlar shayt olib ketdi deb nima qilishgan? Alhamdulillah, hech narsa bo'lmagan. Nima demoqchimanki, mana Alloh izni bilan jihodga kelamizmi, yo'qmi? Alloh agar qadar qilgan bo'lsa, uyimizda to'shagimizda yotib ham o'lib ketaveramiz. Albatta. Asha meni ikkita birodar Alloh rahmatiga olgan bo'lsa, ikkalasini ham, ikkitasi ham ya'ni o'limga ketyapsan, borma u yoqqa. Ya'ni o'lib ketasan bir oy ichida degan birodarlarni bir yarim yil, 2 yil oldin eshitdim. Bittasi avariya bo'lib o'lgan. Yosh o'zim tengi bolalar. Biri avariya bo'lib o'lgan, ikkinchisi shu boshidan meningit bo'lib o'lib qoldi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Ya'ni qissadan qissa shuki, jihodga kelasanmi, yo'qmi, Xolid ibn Validni gapi bor. Mardlik umrni kamaytirib qo'ymaydi, qo'rqoqlik ko'paytirib qo'ymaydi. Shu narsani bilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo kibr va riyodan o'zi saqlagan bo'lsin. Bu aytib bergan narsalarimiz birodarlarga namuna bo'lishini xohlaymiz. Inshaalloh. Jazakalloh xayron birodar. Alloh razı olsun birodan, inshaalloh. Jazakalloh xayron. Birodarlar, inshaalloh dasturimiz davom etadi inshaalloh. Keyingi dasturlarimizda ham inshaalloh boshqa mujohidlarni ham olib kelib, boshlarini o'tkazgan qiziq voqealarni inshaalloh sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Shomdagi mujohidlarni va Shom xalqini solih duolaringizda unutmanglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.